Hammaga salom bolalar, sizlar bilan men yana o'sha Hasker bolalar. Bu videoda biz maza qilib Minecraft o'ynaymiz. Короче, bolalar, bugun biza короче bir nimalar qilamiz bolalar. Bolalar, sifatli kontent chiqaraman, chunki Pikachu bor. Bilmayman. Man endi kuchaydim bolalar, kuchay, kuchay, kuchay. Свет yoqib qo'yib, свет yoqib qo'yib, to'xtanglar bolalar, 5 minut. Bariga chiqib kelaman va polizimni qilish esdan chiqibdi. Qo'limdan ham qilaveraman bolalar, chunki mani мотыга m yo'q. Ketib bolalar, tez qilib olsam yaxshi bo'larmidi? Bolalar, layk bilan obuna bosib qo'yinglar. Shu kontentimizni aniqlaydi. Bolalar, sifatli kontent vaqt talab qiladi. Bolalar, bizlar Valla Xitoydagilar bitta buziladigan ekan. Men bu unaqa deydi bolalar bular. Ismi Bedrock deydi bolalar. Bedrockdan qilib deydi. Bekor ishonib yongan berganman bola. Bedrockdan hech kim kirolmaydi deb turadi. Men gapiga ishonib kirib yuboribman bolalar. Bekor qo'yibman. Endi narigi videolarda boshqa navi nima legenda забор dan olib kelaman, забор dan. Endi buni merga berib qo'ysam bo'lmaydi. Mer. Hali mer joniga borib kelmasam bo'lmaydi. Mer. Ahror. Mer, mana sizga man sovg'alar olib keldim. Ha, to'rtinchi sandiq qo'yib qo'y. Ha, bo'pti mer. To'rtinchi sandiqqa o'sha topib beraman bolalar. To'rtinchi sandiqqa qo'yib qo'yaman. Bu yerda nimalar bor ekan? Nima bor ekan? Ha, mer, ish bo'lsa chaqirarsiz. Ha, xo'p. Man unda ketsin. Unda man mana daraxt qayerdan kelib qoldi bola? Kecha yo'q edi bu daraxt. Endi bu qayerdandir kelib qolgandir-da. Man endi mana yerga chiqib kelacha, bu betga. Ha, kodi nima edi? 0000. O, 00 ekan bola. Endi man сразу bo'lib mana bu 00 ga qilishim kerak. Buni kodini 00 qilamiz, 13 qilsak, bu uni kamerasi ochiladi. Shu qishloq kamerasi ustidan birinchi ketdi. Birinchi kamerada mana bu bolalar. Mani polizimda endi qo'riqlasa bo'ladi. Ikkinchisi bu qo'shnim uyini oldi. Uchinchisi mani uyimni ko'rsa bo'lar ekan. To'rtinchisi bu gullarni ko'ramiz bolalar. Alloh bola sizlarga manzara ko'rsataman. Ko'ryapsizlarmi bolalar? Endi biz endi 5-ga o'tamiz. 5 merda uy ekan. 6-si bu skvat ekan. 7-si bu ham shunaqa ochiq joy ekan. Men tez buni qo'yib qo'ymasam, mer kelib qolsa, o'ldiradi. Unda buni beraman. Men endi pastga tushib ketishim kerak bolalar. Endi kirib bundoq qilamiz, ochamiz bolalar. Kodini eslab qolinglar, bu qishloqning kartasini tashlayman sizlarga. Sizlar shunaqa qilib o'rgansanglar ham bo'ladi. Tun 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 tun. Merdan mer chaqirarmikin, kiraychish bormi? Mer, pul kerak deyish bormi? Ha, bor. Qanaqa ish? Ikkinchi sandiqni ochgin, ichida bolta bor. O'shani olib, halidan to'rdagi daraxtni kesib tashla. Nima yaxshi turibdi-yu? Ha, qishloqning o'rtasida turibdi-da. Ha, xo'p. Bo'p, bitta mer bo'pti, bo'pti. Ikkinchi sandiqda. Ha, yaqindan ko'rdim bolalar mana shuni. Endi men ochib bekitaman bolalar. Ana shotga bolalar nima qiladi? Shot ochiladi, shot bekiladi bolalar. Men endi mana noniga kirishim kerak bolalar. Endi men daraxtni chopib olishim kerak. U daraxtni bu tarafda, bu tarafda chopib olib, endi keyin daraxtni chopganimdan so'ng yana bir ana shuni olsam, uy bo'lib. Yetilbek? Aska yordam ber. Uy. Qayerdan tushib qolding? Mana bitta skelet olib keldi, skelet. Qayerda u? Mana hozir kelib bizni o'ldiradi sani ham. Qo'rqadigan joyim yo'q mani. Вообще qo'rqmayman bunaqa skelet-pikeletlaringdan. Вообще skeletingdan bor-u. Qo'rqadigan odam yo'q, tushundingmi? Qara kelyapti, orqangga qara. Kelgani yo'q-u. Kim qiladi o'zi? Kimsan? Men shalayman. Ma. Voy. Ma. Voy, o'ldirib tashladim. Yo'q, olib chiqar endi. Hozir. Boltimni sinishga qildim. Voy. Voy, bola ochilmayapti, bola ochilmayapti. Voy, ana ochildi bola. Uni ko'tar tez uyga olib tashlay bola. Ishlashga tushib qolganda bu. Merga aytmasam bo'lmaydi. Men ham pul berish kerak dedi menga. Endi bu buni bitta onani olamiz bittasini. Shu bilan mana qo'l bilan sindirib tashlayman bolalar. Bolta bilan sindirib tashlayman bolanda. Tez bolta bilan sindirib tashlasam bolalar yaxshi ish bo'lib ketadi. Tez sin bolalar. Sinmayapti. Sinmayapti bolalar. Undan mana bitga unday qilib qo'yib qo'yaman. Mana sindirib tashlashim kerak, конечно. Men sindirib tashlasam bo'lmaydi. Böyle sindirib tashlasam yaxshisi bolalar. Bu yerda daraxt ekib qo'yaman. Bola nechta daraxt shuncha layk bosyapti. Uchta layk bosasizlar meni bolalar. Bolalar 1000taga harakat qilaylik, 3000taga harakat qilaylik bolalar. Iltimos bolalar, 3000taga harakat qilsak yaxshi bo'lardi bolalar. Skinga to'g'ri bolalar. Skinda muammolar bo'ldi. Keyingi videolarda skin bilan chiqishga harakat qilaman bolalar. Undan mer yoniga kirishim kerak. Ha, mer. Ha, keldingmi, askar? Ha, keldim. Mana daraxt olib tashladim, ko'rganingizdek. Ha. Mana bu yerda bitta maxluq qolgan ekan. Ha. Pulimni berasizmi? 400 sandiqni ochaymi? Ha, qayerdan bilding? Nima haligi ko'rdimda bildi. Ha, bunga solib qo'yadi. Solib qo'yaman bunga. 400 sandiqda ochib pulni olsam bo'lgani. Men endi pulni olib uyimga ketaman bolalar. Bola mana pulni ham olib bo'ldim, mana pul. Pulni ham olib bo'ldim bolalar. Pulni ham olib bo'ldim. Hamma xayr sizlar bilan xaskar bo'ldi bolalar. Videolarni yoqqan bo'lsa like bosinglar. Unda hammaga xayr.